bu raqamlarni ortida jamoatchilik faoli sifatida shuni ayta olamanki, Rossiya fuqarolarini daromadlariga nisbatan muhojirlarni, ya'ni Rossiyada faoliyat yuritayotgan muhojirlarni daromadini nazorat qilish funksiyasi, ya'ni davlat funksiyasi hozirgi kunda rivojlangan. Chunki Rossiya fuqarolarining daromadini to'plash yoki nazorat qilish imkoniyati hozir yo'q. Chunki ko'pincha Rossiya fuqarolarini o'zlari, hattoki ishlayotgan joylarida rasmiy ishlashmaydi yoki rasmiy ishlaganda ham haqiqiy oyliklari mehnat shartnomasidagi oyliklardan anchayin farq qiladi, keskin farq qiladi. Shuning uchun soliqlarda umuman boshqa raqamlarni ko'rsatadi, lekin muhojirlarni daromadini esa to'layotgan patentlardan tashqari ularni o'tkazayotgan mana shu pul o'tkazmalari orqali nazorat qilish imkoniyati juda ham rivojlangan. Mana shu Markaziy bank tomonidan, umuman mayda mana shu mikrofinansiya organizatsiyalar tomonidan, tashkilotlar tomonidan, ya'ni O'zbekiston, aynan O'zbekistondan kelayotgan muhojirlarni soni anchayin kamaygan, lekin ularni ishlab topayotgan daromadlarini nazorat qilish imkoniyati haligacha saqlanib qolgan. Shuning uchungina mana shunaqa katta raqamlarni ko'rish mumkin aslida. Lekin bu degani migrantlarni sharoiti yaxshilangani yoki ularga qo'shimcha bir imkoniyatlar yaratilgandan dalolat emas, aksincha. Chunki Rossiya fuqarolariga nisbatan muhojirlar 2 barobar ko'p ishlaydi. Rossiya fuqarolari 6-8 soat ishlasa, o'rtacha muhojirlar o'rtacha 10-12 soat ishlaydi. Mana shu 10-12 soat ishlab, Rossiya fuqarolari 8 soat, 6 soat ishlab topgan pulni topishadi. Aytmoqchimanki, sharoiti og'ir bo'lsa ham mana shu sifralar, mana shu raqamlar hali ushlab turilibdi, ya'ni ish qanaqaga qaramasdan ishlashyapti. Bu raqamlarni ortida ularni Mehnat kodeksiga zid ravishda og'ir sharoitda ishlayotganliklari ko'rsatilmaydi. Buncha raqamlarni ortida ularni insoniy huquqlari poymol bo'layotgani ko'proq holatida ko'rinmaydi. Buncha raqamlarni ortida ular to'layotgan soliqlar ko'rilmaydi. Lekin mana shu raqamlardan keyin har safar ularga bo'lgan umidsiz ham bir chegaralangan qonunchilikni yana ham og'irlashtirish doim muhokama qilinadi. Ya'ni bu raqamlar oddiy raqamlar emas. Har yili shunaqa tendensiya bor, shunaqa raqamlar e'lon qilingandan keyin birinchi navbatda jamoatchilik tomonidan umuman muhokama qilinadigan narsa muhojirlarni sharoiti yaxshiligi, shuncha pul ishlab topayotgani, undan keyin bo'lsa ularga bo'lgan qonunlarni yengilligi, shuning uchun jamoatchilikda ularni tartibsizligi, shunaqa narsalar bo'ladi. Shundan keyin qonunchilikka bo'lgan o'zgartirishlar yana ham bir og'irlashtirish yoki bo'lmasam yana ham keskinlashtirish, shunaqa fikrlar ilgari suriladi, bu ko'p muhokama qilinadi, undan keyin joriy qilinadi.